25 yilni kuzatib, 2026 yilni kutayotganimizdan chin yurakdan tabriklaymiz. Yangi 2026 yil barchamizga muborak bo'lsin. Avvalambor yurtimiz tinch, osmonimiz musaffo bo'lsin. Sizdek aziz vatandoshlarimizni tabriklash uchun bugun sahnamizga So'x tumani hokimi Said Musayev Said Bahrom Said Burxonovichga beramiz. Qani, marhamat. Ko'tarmaysiz. Ko'tarmanglar. Tabrikka bilmayman. Assalomu alaykum, hurmatli So'x ahli, tumanimiz mehmonlari. Mana 2025 yilimizni ham oxirgi kunda turibmiz. Avvalambor mana bu yilda hurmatli prezidentimizni rahbarligida juda ko'p ishlar amalga oshirildi. Endi 2026 yil yana ham barakali bo'lsin. Kirib kelayotgan yangi yil bilan hammalaringni chin qalbimdan tabriklayman. Yurtimiz tinch bo'lsin, osmonimiz musaffo bo'lsin, xalqimiz sog' salomat bo'lsin, prezidentimiz omon bo'lsin. Hamma yaxshi niyatlar ijobat bo'lsin. И 2026 yil, Xudo xohlasa, So'x yili bo'ladi. Qarab turasizlar. Juda katta o'zgarishlar bo'ladi, juda ko'p qurilishlar bo'ladi. Mana birinchi marta nuroniylarimizga sanatoriya quramiz. Mana bugun bayramni bayramda o'tkazishimiz kerak, to'g'rimi? Eng zo'r hofizlarni olib keldilarmi? Qani o'sha hofizingiz, chaqiringchi baqa. Qani? Chaqiring bittasini. Hali Xurshid degani qani? Qani? Qani, bitta sho'xini bitta o'yga tushirasizlar hammani. Hammani bilganiga qor, bo. Qorbobo, xush kelibsizlar. Qop qani? Sovg'a bilan. Yashirib qo'yilgan, ha? Yonma-og'iz olib ketmadimi ish qilib? She'r aytgan, o'yinga tushgan, man zo'r-zo'r sovg'alarni olib kelamiz. Rasurbek. Olib keling sovg'asini. Hushyorning tog'laridan kelib, men o'z nomimdan va o'z Hushyor xalqi, barcha So'x xalqi nomidan tabriklayman. Bizni qopimiz yashirilgan. Endi shu bolajonlarning o'rtasidan, ko'zlari chaqnab turgan quyoshchalarning o'rtasidan zo'r she'r aytganlar, zo'r qo'shiqlarga o'ynab berganlarga bitta-bitta sovg'a beramiz. Mana Qorbobo, otingiz nima? Muhammad Ali. Muhammad Ali bir ruschа hammani tabriklab qo'yayapti. Sovg'a berasizmi? Здравствуйте, дорогие гости! Поздравляю вас с Новым годом! Желаю счастья, здоровья и успехов и в Новом году! "С Новым годом" deyapti. Qani, hofiz bak keling. Olib keling nimani, bitta shapkani baqa. "С Новым годом" deganda. Qorbobo. Ikkinchi Qorboboga ham bitta qarsak cholaylik. Qorbobolar, mana ikkita Qorbobo. Bu kishi Hushyor tog'idan kelgan bo'lsa, bu kishi Lazardan kelgan Qorbobo. Salom, bolajonlar. Men sizlarni yangi yil bilan tabriklagani uzoq qorli tog'lardan keldim. Ko'p-ko'p sovg'alar olib keldim. Hamma she'r yodlab keldimi, bolajonlar? Bayramni boshlaymizmi? Давай, boshlaymiz. Tushamiz, mana hozir eng zo'r hofizam. Qani hofiz? Unga tushib keyin she'r aytasiz. Bo'ptimi? Yangi yil muborak bo'lsin. Qani qarsanglar. Uchradi menga o'sha qiz yana, yuragim endi unga jiz yana. Xuddi siz xohlaganingizdek ona bo'lasiz endi qaynona. Uni sevgi deydilar, qaynona. O'sha yomon qizni yoqimtoy, voy, otasin bitta qizi erkatoy, go'yoki osmondagi oy. Tez kunda to'y bo'ladi. Qo'yamiz. Qani qanchalar eshitilmayapti? Balandroq. Endi hamma Xo'p, endi hamma o'z joyiga borsin. Hamma o'z joyiga borsin. Hamma masxaraboz, hammani o'z joyiga borib qo'ying, mana. Sovg'alarni hozir endi topshiramiz. Ikki qadam orqaga, ikki qadam. San'atkor va navbatga Maryo Shimoyon, Botir Ali, Akbar Aliyev mesariyat barchahom sekin firrayton akana. Er rahmat. Xo'p, badazin. Bilir ekan. Ya qarsak zanedin o. Ini ham soluna bo'lmaga, yak tabrik qildim hammaga. Assalomu alaykum ahli so'qsaning hammotuna ba momasagi solnab tabrik mekram. Xudoyo har solaram xel bayram shudagira omoda ishtirok qiladi. Solina muborak Botir Ali Akbar Aliyev mesariyat. Qani marhamat. Aql judo, diyda judo, shi'ame judo, aql judo, diyda judo, shi'ame shi'unam, oshiqame, ba Xudo oshiqame, shi'unam, oshiqame, ba Xudo oshiqame.